Klinikaga kelganingizdagi eng xavotirli savol "Bu kasalligim nima?" emas, balki "Necha pulga tushadi?" degan xavotirdir. Toshkent kimyo xalqaro universiteti hamda Bosiq International School xodimlari diqqatiga! Endi sizda bu savolga o'rin yo'q, chunki bizda kafolatlangan paket mavjud. Shartlari aniq, narxlari esa oldindan ma'lum. Bu paketga nimalar kiradi? Uchta tor mutaxassis konsultatsiyasi, 7 kunlik statsionar davolanish, shifokor ko'rsatmasiga ko'ra diagnostika, barcha laborator tahlillar, funksional diagnostika hamda tashxisga qarab belgilanadigan asosiy dori-darmonlar, yil davomida ikki martagacha tez yordam xizmatimizni bepul chaqirish. Qo'shimcha to'lovlar yo'q, siz faqat davolanish haqida o'ylaysiz, qolganini biz o'z zimmamizga olamiz. Ushbu paket faqat Toshkent kimyo xalqaro universiteti hamda Bosiq International School xodimlariga amal qiladi. Bu paketimizning umumiy narxi 7 million 800 bo'lib, faqat sizlar uchun 5 million 900 ni tashkil etadi. Agar siz Toshkent kimyo xalqaro universiteti hamda Bosiq International School xodimi bo'lsangiz, biz bilan bog'laning.